Assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar. Bugun sizlar bilan bug'lanish va uning sirt yuzasiga bog'liqligini o'rganamiz. Tabiatda suyuqlik tabiatning eng muhim boyliklaridan biri hisoblanadi. Bug'lanish jarayoni qanday bo'ladi? Bug'lanish bu suyuqlik yuzasidan uning molekulalarining ajralib chiqib gaz holatiga o'tishiga aytiladi. Bu jarayon qanday sodir bo'ladi? Suv molekulalari doimiy harakatda bo'ladi. Ba'zi molekulalar sirt yaqinida yetarli energiya to'plab havoga uchib chiqib ketadi. Bu jarayon har qanday haroratda, hattoki muz holatda ham, sovuq holatda ham sodir bo'ladi. Faqat tezligi haroratga bog'liq bo'ladi. Bug'lanishga nima sabab bo'ladi? Buni hozir ko'rib o'tsak. Biz suv kabi suyuqliklar bir qator molekulalardan iboratligini bilamiz. Bu molekulalarning barchasida kinetik energiya darajasi har xil bo'ladi. Sirtdagi molekulalar yuqori kinetik energiyaga ega bo'lib, boshqa molekulalardan uzoqlashadi. Buning sababi shundaki, yuqori harorat tufayli suv molekulalari yuqori kinetik energiyaga ega bo'ladi. Bu ularning bir-biridan uzoqlashishiga va suv bug'iga aylanishiga olib keladi. Bu energiya turli molekulalarni bog'laydigan tortishish kuchidan katta bo'ladi. Natijada suv bug'iga aylanadi va bug'lanish yuzaga keladi. Bug'lanishga ta'sir qiluvchi asosiy 4 ta omilni ko'rib o'tsak. Birinchisi harorat. Harorat oshishi bilan bug'lanish tezligi ham ortadi. Ikkinchisi sirt maydoni. Sirt maydoni kattalashgan sari bug'lanish tezligi ortadi. Uchinchisi namlik. Namlik ortishi bilan bug'lanish tezligi kamayadi. To'rtinchisi shamol tezligi. Shamol tezligi oshgan sari bug'lanish tezligi ham ortadi. Keling, mana shu ta'sir qiluvchi omillarni alohida ko'rib o'tsak. Birinchisi, haroratning oshishi. Harorat qancha ko'p bo'lsa, bug'lanish darajasi shuncha yuqori bo'ladi. Masalan, yuqori harorat tufayli kiyimlar yozda qishga qaraganda tezroq quriydi. Ikkinchi holat sirt maydonining oshishi. Sirt maydoni qancha katta bo'lsa, bug'lanish shuncha tez sodir bo'ladi. Masalan, kiyimlarimizni quritganda ularni buklash o'rniga yoyamiz. Bu sirt maydonini ko'paytirish uchun amalga oshiriladi. Shunda quyoshdan ko'proq issiqlik kiyimlarga yetib boradi va kiyimlar tezroq quriydi. Uchinchi omil shamol tezligining oshishi. Shamol tezligi qancha yuqori bo'lsa, bug'lanish shunchalik tez bo'ladi. Buning sababi shundaki, kuchli shamollar tufayli suv molekulalari ko'proq kinetik energiyaga ega bo'ladi. Bu ularning boshqa suv molekulalaridan uzoqlashishiga va tezroq bug'lanishiga olib keladi. To'rtinchi holat namlik. Namlik nima? Namlik bu havoda mavjud bo'lgan suv bug'ining miqdori hisoblanadi. Namlikning pasayishi bu bug'lanishning ortishiga olib keladi. Namlikning yuqorilashi esa bug'lanishning kamayishiga olib keladi. Havo qancha quruq bo'lsa, bug'lanish shuncha tez sodir bo'ladi. Nam havo bug'ni sig'dira olmaydi. Ya'ni uning sig'imi suv bug'ini sig'dirish qobiliyati kamayib boradi. Bug'lanishning tabiatdagi ahamiyati. Suv aylanishida uning ahamiyatini ko'rib o'tsak. Bug'lanish suvning okeanlar, dengizlar va ko'llardan atmosferaga ko'tarilishini ta'minlaydi. Bu bulutlar va yomg'irning paydo bo'lishiga olib keladi. Bug'lanish jarayonida issiqlik yutiladi. Sovutish effekti yuzaga keladi. Masalan, terlaganimizda tanamiz sovishining sababi aynan shu jarayonga bog'liq. O'simlik hayotidagi ahamiyat. O'simliklar ildiz orqali olgan suvini barglari orqali bug'lantiradi. Bu esa o'simliklar hayoti uchun juda muhim jarayon hisoblanadi. Hurmatli o'quvchilar, endi darsimizning tajriba ko'rinishida davom ettiramiz. Biz tajribani ikki xil ko'rinishda amalga oshiramiz. Birinchisi idishlar yordamida, ikkinchisi qog'oz yordamida. Birinchi idishlar yordamida amalga oshirgan tajribamizda tushuntirsak. Buning uchun bizga turli yuzaga ega bo'lgan idishlar, menzurka va suyuqlik kerak bo'ladi. Men hozir turli yuzaga ega bo'lgan idishlarga teng miqdorda suyuqlik quyib chiqaman va ularni
ma'lum vaqt kuzataman. Ma'lum vaqtdan keyin ularni men yana menzurkaga qo'yib o'lchab ko'raman. Hurmatli o'quvchilar, mana biz idishlarga bir xil miqdorda suv quyib oldik. Bularni ma'lum vaqt kuzatamiz va undan keyin suvlarni yana o'lchab ko'ramiz. Shunda bularda kamroq qolgan suyuqlik ko'proq bug'langan hisoblanadi. Ko'proq qolgan suyuqlik esa kamroq bug'langan hisoblanadi. Ularda jarayon ketguncha biz ikkinchi tajribani amalga oshiramiz. Ikkinchi tajribamiz quyidagicha. Bizda ikkita qog'oz bor. Ikkita qog'ozni ham mana biz to'liq suvga botirib oldik va buni qurishini, hozir qaysi biri tez qurishini kuzatib chiqamiz. Mana birini yoygan holatda, ikkinchisini esa 4 marta buklagan holatda qoldirdik. Qaysi biri birinchi quriydi? Qaysi birida bug'lanish tez sodir bo'ladi? Hurmatli o'quvchilar, mana biz endi tajribani yakunlaymiz. Bug'lanishning yuzalariga bog'liqligi bo'yicha ikkita tajriba o'tkazdik. Hozir ikkalasini natijalarini ko'rib chiqamiz. Biz uchala idishga ham bir xil miqdorda suyuqlik quygan edik va bularda hozir qanchadan qolibdi, o'shani tekshirib ko'ramiz. Mana bu idishga 100 ml suv quygan edik. Hozir buni tekshiramiz. Tiniqmi hammasi? Mana bu birinchi idishimizga biz 100 ml suyuqlik quygan edik. Ma'lum vaqtdan keyin bunda suv bug'lanib, bu 95 ml ga tushib qoldi. Endi yuzasi birinchi idishdan katta, ikkinchi idishdan esa kichkina bo'lgan suyuqlikni solib qolamiz. Hurmatli o'quvchilar, bu idishimizda 82,5 ml suyuqlik qolibdi. Biz 100 ml solgan edik. 17,5 ml suyuqligimiz havoga bug'lanibdi. Endi uchinchi sirti eng katta bo'lgan idishimizdagi suvni menzurkaga quyib olamiz. Bunda qancha suv bug'lanibdi, qanchasi qolibdi? Hurmatli o'quvchilar, uchinchi sirti eng katta bo'lgan idishdagi ham suyuqlikni menzurkaga quyib oldik. Bunda qolgan suvimizning miqdori 73,5 ml ni tashkil etyapti. Eng ko'p bug'lanish yuzasi eng katta bo'lgan idishda sodir bo'lyapti. Eng kichkina yuzaga ega bo'lgan idishimizda esa bug'lanish juda kam miqdorda sodir bo'lyapti. Hurmatli o'quvchilar, endi ikkinchi tajribamizdan ham xabar olamiz. Hurmatli o'quvchilar, mana birinchi yoyiq holatda qoldirgan qog'ozimiz ko'proq bug'lanib, qurib qoldi mana. Deyarli qurib bo'ldi. Ikkinchi to'r buklangan qog'ozimiz esa mana hali ham namligicha turibdi. Mana ko'radigan bo'lsak, buning ichida hali ham ko'proq suv bug'lari qolgan. Hurmatli o'quvchilar, mana biz ikkinchi tajribamizda ham yakunlab oldik. Mana yoyiq holda qoldirgan qog'ozimiz hali ham namu, lekin deyarli qurish arafasida turibdi. Ikkinchi 4 marta buklangan qog'ozimiz esa hali ham ho'lligicha turibdi. Mana bug'lanish bunda juda kam sodir bo'lganligini bildiradi. Hurmatli o'quvchilar, endi darsimizni yana ham mustahkamlash uchun, yana ham bilimlarimizni boyitish uchun sizlarga qiziqarli savollar taqdim etamiz. Nima uchun yomg'irdan keyingi asfalt yo'l tez quriydi, lekin o'tloqdagi ko'lmaklar uzoq vaqt saqlanib qoladi? Agar siz bir stakan choyni likopchaga qo'yib qo'ysangiz, nima uchun u tezroq soviydi? Nima uchun fillar katta quloqlarini doim tebratib turadi? Nima uchun ho'l sochiqni yoyib qo'yish uni taxlab qo'yishdan ko'ra tezroq quritadi? Agar ikkita bir xil stakanga bir xil miqdorda suv quyib, biriga shakar qo'shsak, qaysi biri tez bug'lanadi? Nima uchun? Agar oy sathida bir chelak suv to'ksangiz, u qanday bug'lanadi? Hurmatli o'quvchilar, bug'lanish va bug'lanishga sirt yuzasining ahamiyati haqida quyidagi xulosani keltiramiz. Bug'lanish bu doimiy va muhim jarayon hisoblanadi. Sirt yuzasi esa bug'lanish tezligiga bevosita ta'sir qiluvchi asosiy omillardan biridir. Sirt qancha katta bo'lsa, bug'lanish ham shuncha tez sodir bo'ladi. Bu jarayonni kuzatish orqali tabiat qonuniyatlarini yaxshiroq tushunamiz va undan kundalik hayotda keng foydalanamiz. Hurmatli o'quvchilar, biz mana shu tajribani amalga oshirish uchun, mana bu jarayonlarni tushuntirish uchun quyidagi adabiyotdagi ma'lumotlardan foydalandik. Bu adabiyotlarda yana ham qiziqarli bo'lgan
yana ham chiroyli bo'lgan tajribalar, nazariyalar, bilimlar keltirib o'tilgan. Sizlarni ham keng foydalanishlaringizni tavsiya qilamiz. Shu bilan bug'lanishga sirt yuzasining ta'siri mavzusida darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Savollarga esa javoblaringizni kutib qolamiz. Xayr, salomat bo'ling.